Dehqonobod tumaniga safarimiz chog'ida Bobur qo'rg'onidan qaytarkanmiz, shundoqqina katta yo'lning bo'yida grek me'moriy uslubida qurilgan inshoot e'tiborimizni o'ziga tortdi. Barchamizga ma'lumki, qadimiy Ipak yo'lining turli tarmoqlari yurtimiz hududidan o'tgan. Oqrobod mahallasi ham tarixda muhim strategik makon vazifasini bajarganligi bois, hududda o'sha davrlarni eslatuvchi ko'hna qal'a xarobalari hozirga qadar saqlanib kelmoqda. Bu xarobalar esa Aleksandr Makedonskiy bilan bog'liq ekan. Aytish kerakki, o'ziga xos arxitekturaga ega bo'lgan Makedonskiy qal'asi deya taxmin qilinayotgan maskan hali to'liq o'rganilmagan, ammo bu yer O'zbekistonning qadimdan noyob madaniyat beshiklaridan biri bo'lganidan darak beradi. Bir vaqtlarda bu yerdan arabalar o'tgan. Shu yo'l karvonlar o'tib shu yerda kechasi bilan tunab, shu tunayotgan odamlarning oziq-ovqatini, o'tayotgan hayvonlarini shu yerda bet talafat bo'lmasligi uchun ba'zi kishilar qorovul sifatida foydalangan. Ta'kidlanishicha, Markaziy Osiyoga yurish qilgan Makedonskiy Dehqonobodda qishlagan bo'lishi mumkin. Shu bois o'zi va askarlari uchun grek uslubida qala barpo ettirgan. O'sha davr nuqtai nazaridan qaraganda qalaicha robot, ya'ni shaharcha ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Qishloq nomi ham aynan qurilishda ishlatilgan oq toshlar bilan bog'liqligi esa ehtimoldan xoli emas. Ichkarida xonalar bergi tomonda hozir ko'rib turibsiz-ku, mana darvoza sifatida foydalanib turgan. Shuning narigi tomonda ham xuddi shunday edi. Buning eshigi bo'lgan, eshik, katta eshik ikki tomonda ochiladigan. Ichkarilarda xonalarga bo'lingan butun aylanib, hujraga o'xshab boya eski faqa. Boya baland bo'lgani uchun yuqoridan boyagi yoriq tushish uchun anovlari bo'lgan uning bana. Gumbaz sifat shunday. Lekin juda mustahkam. Shu qishloqlik 76 yoshni qarshilagan Hamro boboning xotirlashicha qala ichida hujralar ham bo'lgan va turli davrlarda bu yerdan turli maqsadlarda foydalanib kelingan. Robot deyilar edi bir so'z bilan aytganda yoki saroy ham deyilar edi biz bolalik davrlarimizda. Bolalik davrimizda kina odamlarga kina qo'yar edi shu yerda. Keng ish ichkarida xonaxonalarga bo'lingan. Ichkari juda toza, ozoda saqlanar edi. Bugungi kunda ushbu qala ancha cho'kkan va ma'lum qismigina yer ustida qolgan. Chor Rossiyasi o'lkamizga kirib kelgach, imperator Nikolay II buyrug'i bilan qala qayta ta'mirlangan ekan. Ammo qalani o'rganish, tadqiqot masalalariga hozirga qadar jiddiy e'tibor qaratilmagan. Uni o'rganish esa yurtimiz tarixiga oid yangi manbalarning yaratilishiga zamin bo'libgina qolmay, tumanda sayyohlik salohiyatining oshishiga ham xizmat qilishi shubhasizdir.